Evet. Olyaptimi yaxshi? Olyapti. 478 kilo. Puli qancha bo'ldi bu Anguston? 40 million 500. 40 million 500. Qorong'i yaxshi ko'rinmagan. Mana shu molimiz 40 million 500 mingga bo'ldi. 478 kilo kilosi chiqdi. Endi kara-kara qilasizlar, nech bilan tushdi Anguscha. Bu Umidjon ukamizni firmasiga kelganmiz, Sochak mahallasiga. Samarqand viloyati Tayloq tumani Sochak mahallasiga kelganmiz. 27-may bugun chislog'imiz, tarozi xizmatimiz bilan kelganmiz. Mana kech bo'lganiga qaramasdan kelib tortib ketamiz mana shuni. Aka bir tortaylik dedi. Bizda tarozi xizmatimiz bor. 93lik kod bilan 308 50 87 telefon qilsangiz kelib mana firmalarni tortib ketamiz. Sog' bo'lingizlar.